Azizler bana abamızı kırk aldık. O zaman lazer yordamda bana şu burçakımızdan boşlayalımız. Yani işi diyorum boştan boşlayalımız. Bir yok kara. Burçak ile sok kitap olunca. Şunun için bana bir gül tiyerler. At köstü içiye batasını görüstüyoruz. 275 kılıp 3 cm, 4 cm atropunu ziyatra kılıp kesip olalımız. 271 joyimiz 275 qilib kesib oldik. Sababi tepaga pastga ligrovka qilish osonroq bo'lishi uchun o'zimizga keyin kesib tashlanadi. Bir xil qilib yopishtirib chiqamiz va abajarani boshlaymiz azizlar. Yanda mehmon bo'lsangiz o'g'ri qilib qo'ying. Shpaklovka bo'lsa 2 kilo 35 ming, rotma ishlatsak 40 mingdan abo qilib beramiz. Murojaat qilaverasizlar Qashqadaryo bo'yicha azizlar. Zakazlar qabul qilamiz. Mana ishlarimiz ko'payib qoldi. Havo mana 31 yanvar 2023 yil sal elegant pilisovoy. İşimizni boshladik. Hammaga omad. Bizni kuzatib turadiganlarga kuch quvvat, sog'lik salomatlik tilaymiz. MD xizmatimiz bor. Natijnoy, travertin, abo jitkaboy, pol, patolog barcha xizmatlarimiz mavjud. Hammaga rahmat, kuzatib boringlar. Biz boshladik. 6 dona kesib oldik mana. Va devorimizga 5 ta yopishtiramiz. Mana deraza oxirigacha keladi. 6-inchisi yana qoladi. O'shanga qarab gul teriladi. 4 cm qirqib tashlanyapti gul terilgani uchun. Gulli abo, ya'ni gul teriladi bunga. Shuning uchun shunday bo'ladi. Bitta 10 metrligimizdan 3 ta chiqyapti. Mana ozroq qoldi. Yarim metrda, yarim metrdan ziyodroq. Gullagan chiqib ketyapti. 1.6 ga 10 metr standart bo'ladi, ya'ni 10 kvadrat bo'ladi. Uyimiz baland bo'lgani uchun 3 ta rulon, ya'ni 3 ta palata chiqyapti. Mana kileyimizni qorib oldik. Juda ham yaxshi kiley bu ham. 100 ming so'mdan olingan. Hammaga rahmat, sog'lik salomatlik, biz boshladik azizlar. Kuzatib boringlar. Mana shu xonamiz 40 kvadratdan ko'p. Devor bilan patologimiz ham bor 8 kvadrat va 35-36 kvadrat devorimiz chiqadi. 43-44 kvadrat bor. 45 kvadrat mana bu yerimiz bilan bo'ladi. Pastki qismi qoladi sababi shkaf qo'yiladi tepagacha. 40 cm qoladi. Shuning uchun mana bu yergacha 270 bo'lsa 2 metr yopishtiramiz. 70 ya'ni qoladi. Uy egalari talablarga binoan qilyapmiz. Qo'ldan kelgancha. Hammaga rahmat, kuzatib boringlar. Vanna xonamiz haqida ham batafsil yana obunachilar so'rashdi. Hamma narx-navo mana spalning ichidan qilingan. Ko'rsatamiz narx-navo, santexnika va kafel terish narxlari qanchaga tushdi hammasini aytib o'tamiz. Yangi videolarda kuzatib qolinglar. Hammaga rahmat.